ana musorlari shergacha uchib kelgan bizaga. Biz ana shu musorxona to'rog'ini yo'qolsinlar. Yo'q biza musorxona. Bir oyda bir ham konteynerni bo'shatishni olib ketmaydi. Ana sanitarni dem bo'ylab qulflarni darvozalar hamma joy tozalandi, lekin bu musorga tozalangani yo'q. Turgan joydan ham musor tashlaydi, ketirib qonni ham to'kanlar, xalta suyaklar ketirib tashlaylar, sasib ketgan ana. Shamol bo'lsa polni musor ana biz tarafga uchib keladi. Siz ham kelib ko'rdi, lekin chora ko'rmadingiz. O'ylaylar qarang, bu yo'llarga qarang, hamma joy musor. Qanday bu savdo qilaveradi, men tushunmayman. Hozir bu holatlar uchun akajon O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 91-modda 2-qismi bilan sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Ekologiya vazirligi ishchi guruhi hamda Ichki ishlar boshqarmasi Milliy gvardiya xodimlari bilan hamkorlikda Kogon shahar Alisher Navoiy mahalla Xoroshoh ko'chasida joylashgan Saxovat dehqon hamda buyum bozorida kelib o'rganishlar olib borildi. O'rganishlar davomida bozor hududida o'sha chiqindilarni joylashtirish hamda tashish qoidalarini buzganligi uchun bozor mansabdor shaxslariga nisbatan belgilangan tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Bu narsa chiqindilarning vaqtincha saqlanish talabiga ham to'g'ri kelmaydi ekan. Ma'muriyatga qanaqandir ogohlantirish berganmisiz shu bo'yicha? Yozma tarzda berilgan. Yaqinga berganmiz, buni 15-20 kun bilan. Shu chiqindixonangiz bo'lmaydi, atrofi o'ralmagan, nima qilmagan. Endi o'sha joy o'zi ajratilmagan edi. Qurilish paytiga joy ajratilmagan. Bu holatingiz turgani noto'g'ri-da, bu ma'muriy javobgarlikka tortishga sabab bo'ladigan holat. Chiqindilar saralangan bo'lishi kerak. Siz hozir chiqindi shaxobchangiz bo'lishi kerak bu uchun. Ekologiya vazirligi chiqindilarni nazorat qilish agentligi ishchi guruhi Buxoro viloyatida o'rganish davomida Buxoro viloyat boshqarmasi tezkor guruhi ishchi xodimlari bilan birgalikda G'ijduvon, Shofirkon va Kogon tuman va shahar hududlari o'rganish olib borilganda aholi tomonidan va mansabdor shaxslar tomonidan qilingan kamchiliklar o'z o'rnida ko'rib chiqildi va ularga tegishli tavsiya va tushunchalar berildi. Bozor hududidan bo'layotgan kamchiliklar bo'yicha bozor hududida faoliyat yuritayotgan sotuvchi va tadbirkorlarga o'zlarining hududlariga Vazirlar Mahkamasining 787-sonli qarori bo'yicha chiqindi urnalarini o'rnatilishi bo'yicha tegishli tavsiyalar berildi. Chiqindilarni tashib ketish, olib ketish va infratuzilma obyektlarini holatini qanday saqlanishiga ko'ra bozor ma'muriyatiga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalari bilan 5 ta mansabdor shaxsga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi.